Assalomu alaykum, hurmatli Qo'shkepir avtosavdo obunachilari. Bugun 28 fevral 2024 yil Qo'shkepir avtosavdodan navbatdagi Gentra mashinamiz sotildi. 2021 yilda ishlab chiqarilgan. Metallari bor, pokoleniya mashin balonlari, lyuk, ABS hamma narsasi tayyor, chiqul pulik. Mashinamizning bahosi 160 million so'm pul bo'ldi. O'zlarimiz ukamiz ortib ukamizga berdik. Yaxshi kunlar, to'ylarimiz nasib etsin. Rahmat. İzi ulu maşallah aylana versin. Gelaveresle Qo'shkepir avtosavdoda hizmettemiz.